Assalomu alaykum. Aka, siz vaziyat birga o'tirsam bo'ladimi mashinada, aka? Yaxshi qilib qo'yishdi, muzlakkina joylarni. Zo'rda. O'ling, o'ling, aka. Xijolat qilib qo'ymaymanmi axir? O, bemalol. Mana shu bokal epkalashni suv qo'ygan, aka. Bo'l, bo'l. Stakanni ham tozasi qolmabdi. Ha, o'zi endi yuyib beramiz deyishdi. Ha. Stakan bo'lib qolgandir. Мороженое ham erib ketgandir. E, мороженое kim yeb qo'ydi, aka? E, mahalla yeyishni boshlamadim-ku, siz yeb qo'ydingizmi? G'alatiroqmisiz, siz namozini o'qiyapsiz. Uyatmasin, birov мороженое yeb qo'ygan, qarang, aka. Siz og'zingiz teganasini men yemayman-ku. G'alatiroqmisiz? E, tavba qilib, mahalla yegan yo'q, mushu yalab ketmadi-ku мороженое. Voy, ana xohlaganingcha ye, мороженое men beraman. Atsangiz yeb beraman-ku, birobgina yeb qo'ydim, aka. Ana stol bo'shmi, aka, o'tsa bo'ladi. Ha, bo'sh oladi. Kamera. Endi kamera qarab qo'yishgan. Kamera. Bu yoqda ham kamera. Frankida от души mijoz bo'lganingiz-chu, mashinadagi istalgan narsa ayni damda, aka, sho'ttolaman, chiqib ketaylik. Aynan siz uchun. Ha, Jigar, Franka от души. rozi bo'lasiz, qadrdon. Ha, jigar, video lekin joylaymiz, rozi bo'lasiz. Bemalol. Ha, ketdimi, aka? Aka, iylaylar. Lekin uzr, bratan. Yo'q, shunaqa. Olaymi? Bemalol. От души, aka. Давай. Nur Ice Cream'dan kirib kelayotgan issiq kun uchun sizga muzdakkina tavsiya. Oshna og'ayni, sinfdosh, такой узкий круг, oila davrasida muzdakkina kelish uchun zo'r joy topib qo'ydim. Jigar, sizga bundan oshiq joyi topish ilojisi bo'lmadi. Xullas, o'tirish uchun shunaqa chiroyli joylarni qilib qo'yishgan. Undan tashqari oilaviy kelish uchun ham yopiq zonalarni qilib qo'yishgan. Futbolni sevib tomosha qiladigan okalarimiz uchun ham shunaqa katta monitorda sharoitlarni qilib qo'yishgan. Bu yerda nafaqat мороженое tashqari 20 dan oshiq fast food mahsulotlarimiz bor, mehr bilan tayyorlangan. Kelib bemalol tanovul qilsangiz bo'ladi. Eng asosiysi, undan tashqari okalar vaflili мороженое larni ham yo'lga qo'yishgan. Men sizga Nur Ice Creamdan boshqasini tavsiya qila olmayman. Kelib bemalol yaqinlar bilan maza qilib shunaqa joylarimizni tanovul qilib ketishga nima yetsin. Eng asosiysi nima bilasan? Shahar bo'ylab mana shu nomerga telefon qilib доставка qildirsani ham bo'lar ekan. Okalar, manzillarimiz Lola yo'nalishi, Sentralniy tug'ruqxonani shundoqqina yonida. Bu videoni siz bilan birga мороженое yemoqchi yokida fast food yokida mana bunaqa shirin pechenye yemoqchi bo'lgan do'stinglarga yuborib qo'yinglar. Barchalarni Nur Ice Creamda kutib qolamiz.